kimyoviy bog'lanish 39 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 41 test demak ruscha to'plamga to'g'ri keladi c 4 h x bo'lgan uglevodorod c 4 h x bo'lgan uglevodorod molekulasida umumiy bog'lar soni 10 ta bo'lsa X ning qiymatini toping Xo'p, hali organika kursini o'tmaganlar uchun aytib o'tib ketaman organik moddalarda ushbu modda organik modda hisoblanadi va uglevodorod deb aytiladi uglevodorodlarda uglerod har doim to'rt valentli bo'ladi to'rt valentli bo'ladi demak buni eslatib o'tib ketishim kerak endi va uglerod o'zaro uzun zanjir hosil qilib bog'lanadi demak o'zaro bog'lanadi uglerodlar bir biri bilan uglevodorodlarda demak 4 ta uglerodni o'zaro bir biri bilan uzun zanjir ko'rinishida bog'laymiz ushbu ko'rinishda endi 4 valentli bo'lganda hammasiga vodorod hammasini 4 valentligacha to'yintirib vodorod bilan biriktirib chiqsam bu to'yingan uglevodorod hosil qiladi masalan mana bu uglerod hozir 1 valentli bo'lib turibdi ya'ni bitta bog'i bor yana 3 ta vodorod yozaman yana ta vodorod yozaman va bu to'rt valentli bo'ladi ya'ni vodorodlar bilan to'yinadi bunga esa ikkita valentligi bor ikkita vodorod bilan to'rt valentli qilib qo'yaman bu uglerodni ham xuddi shunday ikkita vodorod bilan to'rt valentlika yetkazaman bu uglerod esa uchta vodorod bilan mana demak to'yingan uglevodorod hosil bo'ldi bu yerda ya'ni mana shu to'rttalik uglevodorodni to'rttalik uglerodi bor uglevodorodni eng to'yingan ko'rinishi qaraylikchi bu yerda nechta bog' bor demak uglerodlar orasida bitta ikkita uchta bog' bor uglerodlar orasida va vodorodlarni sanab chiqaman bitta ikkita uchta to'rtta beshta oltita yetti sakkiz to'qqiz o'nta vodorod bor hammasi bo'lib o'n plyus uch uchta uglerodlar orasidagi bog' mana bu bir ikki uch va o'nta vodorod bor demak hammasi bo'lib o'n uchta bog' bor bizga aytyaptiki o'nta bog' bo'lishi kerak qanday qilib bog'larni kamaytirishim mumkin agar vodorodlarni kamaytiradigan bo'lsam uglerodni valentligi kamayib qoladi to'g'rimi masalan aytaylik mana bu yerdan ikkita vodorodni olib tashlayman mana bu ikkita vodorodni olib tashlayman uglerodlar nechi valentli bo'lib qoldi uch valentli bo'lib qoldimi endi uch valentli bo'lib qolgani uchun mana shu ikkalasini orasiga yana bitta bog' qo'yaman bu qo'sh bog'ga aylandi endi qo'sh bog'ga aylandi demak mana bog'ni boshqa boshqadana chizib qo'yay mana manashunaqa qo'sh bog'ga aylandi endi uglerodlar to'rt valentli bo'ldi bog'lar soni qanday bo'ldi endi bu yerda ikkita bog' bor edi bularni o'rniga bitta bog' paydo bo'ldi bog' bittaga kamaydimi kamaydi endi o'n uchta emas o'n ikkita bo'lib qoldi bog'lar xohlasak sanab chiqishimiz mumkin mana bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkizta vodorod bor vodorodlar ikkitaga kamaydi va uglerodlar orasidagi bog'lar bir ikki uch to'rtta bo'ldi endi sakkizga to'rtni qo'shadigan bo'lsam o'n ikki kelib chiqadi ya'ni bog'lab bittaga kamaydi endi xuddi shunday qilib o'ntagacha kamaytirishim kerak yana yana bog'ni ikkitaga kamaytirishim kerak o'n ikki bo'lib qolgan bo'lsa bunda nima qilaman ho'p mana bu ikkita vodorodni ham o'chiraman o'chiraman va bularni orasiga ham bu uglerodlarni orasiga ham yana bitta qo'shib boq qo'yaman mana endi bog'lar soni o'n birta bo'ldi endi mana bu ikkita vodorodni ham o'chiraman O'chiraman. va bu uglerodlarni orasiga ham yana bitta bog' qo'yaman mana bu ikkini ham o'chiramiz mana endi bog'lar soni 10 ta bo'ldi hisoblaymiz uglerodlar orasida 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta bog' bor uglerodlar orasida vodorodlar soni 1, 2, 3, 4 ta. hammasi bo'lib 10 ta bog' bor demak vodorodlar soni ta bo'lsa bu yerdagi x bu yerdagi x 4 ga teng bo'lishi kerak 4 ga. C4 H4 formula x teng to'rtga s javob bo'ladi